Odamlar nimaga kino ko'rishadi? Umuman olganda filmning ikkita vazifasi bor. Uning birinchi vazifasi odamni o'ylash, fikrlashga undasa, ikkinchi vazifasi odamni dam olish, rohatlanishga chorlaydi. Jahon statistikasi bo'yicha odamlar eng yaxshi 3 ta janrni tanlashgan ekan. 3-o'rinda fantasy janri bo'lib, so'rovnomani 15-20% odamni tashkil qilgan. Hamda ma'lumot o'rnida aytishimiz mumkin, Harry Potter hamda Uzuklar hukmdor filmi 3-o'ringa olib chiqdi. Wow! Ikkinchi o'rinni esa adventure, ya'ni sarguzasht janri egallab, uning muxlislari 20-25% ni tashkil etadi. Va aytishimiz mumkinki, Indiana Jones hamda Yulduzlar jangi bu janrning timsoli. Va eng ommabop janr, odamlar undan adrenalin oladi. Albatta bu action. Aytishimiz mumkin, yetakchilikni Forsaj hamda Mstители, ya'ni qasoskorlar egallab turibdi. Sizningcha, sizning fikringiz qanday? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.